Agar siz birinchi videoyimizni ko'rgan bo'lsangiz, bu savdoni eslaysiz. Hozir uning yakunlanishiga 2 daqiqadan biroz ko'proq vaqt qoldi, kuzatishni davom etamiz. Bu oldingi videoning davomi. Unda men kirish mantiqini batafsil tushuntirgan edim. Agar siz birinchi videoyimizni ko'rmagan bo'lsangiz, avval birinchi qismini ko'rishni maslahat beraman. U atiga 4 daqiqa, lekin sizga grafikda nima bo'layotgani va nima uchun aynan shu joydan kirganimni tushunishga yordam beradi. Endi esa davom etamiz. Qarang, bu zona qanday ishlayapti va keyingi imkoniyatlarga tayyorlanamiz. Savdo a'lo darajada ishladi. Hammasi plyusda yopildi. Bu seriyada biz $1840 foyda oldik. Shuning uchun men doim strukturaga tayanaman va tizim bo'yicha ishlayman. Bu tinchlik va barqaror natija beradi. Kirish nuqtalari va barcha savdolarning natijalarini men o'z Telegram kanalim ProTrader'da takrorlab joylayman. U yerda har kuni 2-3 ta savdo beraman, ularni siz ham takrorlashingiz mumkin. Agar men bilan birga ishlashni xohlasangiz, qo'shiling. Havola har doimgidek kommentariyada. Keyingi savdo kechiktirilgan limit orqali ochildi. Ammo bu safar ekspiratsiya vaqti yetarli bo'lmadi. Baho chuqurroq kirib ketdi. Shuning uchun yana kiraman. Bu safar yanada qulay nuqtada. O'z strategiyam bo'yicha u martingale deb nomlanadi. Bu yondashuv menga riskni boshqarish va foydada qolishni ta'minlashga yordam beradi. Hatto bozor darhol kerakli tomonga bormasa ham. Lekin aytaman, bu strategiyani aniq bajarish oson emas. Intizom, darajalarni to'g'ri tushunish va sokin fikrlash kerak. Keyingi videolardan birida men bu strategiya haqida batafsil gapirib beraman. Qachon foyda beradi, qachon esa zarar keltirishi mumkin. Xullas, bu juftlikdagi barcha savdolarimiz birinchisidan tashqari hammasi plyusga yopildi. Aniq kirishlar va strukturaviy ishlash bilan. Kirish nuqtasini birinchi videoda ko'rsatgan edim. Bugun yaxshi savdo kuni bo'ldi. Mana, men ochgan barcha savdolar, ularning barchasi Telegram kanalda ham joylashtirilgan. Kunlik natija $3345 foyda. Bu tizimli yondashuv va aniq kirish nuqtalarining natijasi. Agar men bilan birga savdo qilmoqchi bo'lsangiz, Telegram kanalga obuna bo'ling. Men har kuni 2-3 ta bitim beraman. Yopiq guruhda esa 8-9 ta. Qanday qilib yopiq guruhga kirish haqida asosiy kanalda yozilgan. Grafik tahlillarni o'tkazib yubormaslik uchun esa YouTube ga ham obuna bo'ling. Siz bilan ProTrader kanali bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'ling.